Assalomu alaykum, hurmatli aziz kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib borayotgan hurmatli aziz do'stlar. Sizning fikringiz loyihasining navbatdagi soni albatta sizlar uchun taqdim etilmoqda. Ko'rsatuvimizning bu galgi mehmoni yaqin o'tmishda o'zini professional futbolchilik faoliyatini olib borgan va bugungi kunda ayrim sabablarga ko'ra futbolchilik faoliyatini to'xtatgan sobiq futbolchi Elmurod Nizambayev bo'ladilar. Assalomu alaykum. Elmurod aka, avvalo ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz. Xush kelibsiz. Rahmat, va alaykum assalom. Endi avvalo ko'rsatuv avvalida Elmurod Nizambayev bugungi kunda nimalar bilan mashg'ul futbolchilik faoliyatini tugatgandan keyin. Hozir avvalo assalomu alaykum kanal obunachilari. Hozirgi kunda Namangan shahridagi Barkamol avlod sport o'yinlari va yengil atletikaga ixtisoslashtirilgan sport maktabini futbol sport turi bo'yicha yoshlarga futbol sirlari bo'yicha mashg'ulotlar olib boryapmiz, mashg'ulotlar qildiryapmiz. Hozirda ishimiz shu. Demak, yosh avlodga futbol sir-asrorlarini o'rgatmoqdasiz. Shunaqa. Sizni tasarrufingizda, ya'ni qo'l ostingizda necha yoshlik, necha nafar futbolchilar, yosh bo'lajak futbolchilar shug'ullanishmoqda? Hozir bu bolalarni jamoani yiqqanimda 5 yosh, 6 yosh bo'lishgandi. Hozirda 2011-yil, bu yil U11 bo'lishdi, 10 yosh, 11 yosh bo'lishdi. 5 yosh, 6 yoshda bu bolalarni qabul qilib olganman. Professional futbolchilikni yakunlaganimdan keyin futbol sirlarimni shuncha yil davomida yig'ib terib yaxshi murabbiylar bilan ishladik. Shu futbol sirlarini yoshlarga o'rgatish maqsadida shu ishni endi tanladik. Bugungi kunda mana futbol olamida faoliyat olib borayotgan mutaxassis sifatida yoshlar, bolalar futboliga e'tibor qay darajada bo'lmoqda? Endi avvalo to'g'risini aytish kerak, egri turib to'g'ri so'zlash kerak. Juda zo'r darajada emas, chunki men yaxshi darajadagi yoshlarda ham trenirovka qilganman. Mana Moskvaga borib, Lokomotiv va shu 14-15 yoshligimda Moskva Lokomotiv futbol akademiyasida bo'lganman. Yana boshqa davlatlarda bo'lganimda bolalarga bo'lgan e'tibor, futbolga bo'lgan e'tibor, shart-sharoitlarni ko'rib, unchalik zo'r darajada deb o'ylamayman. Ancha orqadamiz, juda ham ko'p ishlashimiz kerak, juda ham yana ham yaxshiroq sharoitlar qilib berishimiz kerak. Futbol maydonlari bu ekipirovka va bolalarning ustiga top masalalari haymal endi hal bo'lyapti endi, lekin bu maydon masalalari juda ham hozir bizda muammo. Yana ham rivojlantirish kerak, e'tibor yana ham kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Bilishimiz bo'yicha bugungi kunda ko'pchilik o'sha yosh futbolchilar sun'iy maydonlarda mashg'ulot olib bormoqda ekanlar. Bu yosh avlodga qanaqa ta'sir qiladi? Bilardikki, avvallar o'sha tabiiy maydonlarda mashg'ulotlar olib borilgan. Endi hozirda bu maydonlar sun'iymi, tabiiymi borligi yaxshi. Avvalo to'g'ri, sun'iy maydon zararlari bor, lekin yo'qdan ko'ra tabiiy maydon yaramayapti. Chunki bola shug'ullanuvchi ko'p, yosh toifasida ko'p, 6 yoshdan 16 yoshgacha sport maktabda bola bor. U bolalarga maydon yarash kerak, tabiiy maydon yaramaydi. Sun'iy maydon borligi yaxshi, yo'qdan ko'ra. Tabiiy maydon notiksiz, turpoq, chang joydan ko'ra sun'iy maydon borligi yaxshi deb o'ylayman. Bunaqa maydonlarni yana ham ko'paytirish kerak deb o'ylayman. Yana yaxshi futbolchilar chiqarishlik uchun mana biz g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Odil Ahmedov shu hamshaharimiz Namangandan deb turib faxrlanamiz. Yana shunaqa kuchli futbolchilar chiqishligi uchun menimcha
agar e'tibor bo'lsa, maydonlar bo'lsa, futbolchi uchun nima kerak? Maydon kerak, to'p kerak. Mana shaharda, Namangan shahrida bitta maydonimiz bor. Barkamol avlod, bitta dona maydonda, u maydonda holat juda ham zo'r emas. Lekin biz bitta futbolchi chiqarsak, g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Bu agar bu sharoitda qilinadigan bo'lsak, Odil Ahmedovga o'xshagan futbolchilar yana ham ko'p chiqadi. Biz demoqchi emasmiz, Odil Ahmedov mashidan chiqqan, u Ag'dan chiqqan, bu Bog'dan chiqqan demoqchi emasmiz. Demoqchimanki, Namangandan bitta yaxshi futbolchi chiqsa biz g'ururlanyapmizmi? Demak, biz Namangan shahriga maydonlar, yosh futbolchilar uchun sharoitlar, ustuvosh formalar bilan kerak bo'lsa, avtobuslar bilan ta'minlab berishimiz kerak. Afsuski, bizda bunga demoqchiki, o'zini o'sha futbolchilar bolalik davridanoq professional hayotga moslab borishi kerak. Tabiiy, albatta. Xo'p, mana musobaqalar tashkil etilishi. Musobaqalarda sizning jamoangiz qay tartibda shug'ullanishmoqda? Umuman musobaqalar bo'lyaptimi ushbu yosh toifasida, 10-11 yoshliklar toifasida qandaydir bir chempionatlar va u ana shu musobaqalarni tashkil etish saviyasi qay darajada bo'lmoqda? Avvalo shu musobaqalar o'tgan yilda pasti musobaqa nima bo'lmadi? Saviyali yaxshi musobaqalar chiqib kelyapmiz. Endi Qo'qonga, Toshkentga chiqib kelyapmiz. Mana Odil Junior To'raqo'rg'on futbol akademiyasida musobaqa sog' bo'lsin. Odil Ahmedov akademiya qilib ko'p musobaqalar qilyapti. Bor bo'lsa endi bunaqa musobaqalar ko'p bo'lish kerak. Saviyasi baland bo'lish kerak. Saviya hakamlar bilan haqiqiy bolalar his qilish kerak. Saviyasi baland. Ancha agar bu musobaqa oddiy narsa deb o'tkazmaslik kerakda bu musobaqadan bolalar kuchli bo'lishligi uchun ular his qilish kerak. Xuddi liga chempioni finaliga chiqyapman men. Xuddi bir nufuzli musobaqalarning finaliga bu sovg'alarini, e'tiborini shu musobaqalarda bo'ladi. Bola shu musobaqalar orqali tajriba oladi. O'zini toblab boradi. Ko'proq bo'lishini xohlardik. Yana ham saviyali musobaqa, yaxshi-yaxshi jamoalar kelishini juda ham xohlardik. Musobaqalarga keladigan bo'lsak, men jamoam bilan mana men 2011-yildagi bolalarni bundan 5 yil, 6 yil oldin yig'dim, yig'ib shug'ullandim, boshqa qildim. Hozir deyarli oxirgi musobaqamizda mana Odil Juniorda musobaqa bo'ldi. 2011-yilda tug'ilgan musobaqa bo'ldi. Birinchi o'rinni olishdi. Umumiy olib qaraydigan bo'lsak, statistikani olib qaraydigan bo'lsam, o'zim har kim o'zini statistikasi bor, o'zini nimasi bor. Jami 16 ta musobaqada qatnashdik. O'zim yosh toifasidagi shug'ullantirayotgan bolalarimni 16 ta musobaqada qatnashib, to'g'ri, bu qanaqadir chempionat emas, yo misol uchun qayd etiladigan, tarix yoziladigan musobaqalar emas, to'g'ri, turnirlar. 16 ta turnirda 13 tasida birinchi o'rinni olyapmiz. 13 tasida birinchi o'rinni olyapmiz. 2 tasida o'rin olmayapmiz, chunki men majbur bo'lganman, raqiblar yo'qligidan katta bolalarning musobaqasiga, bolalarga tajriba bo'lsin deb katta musobaqaga qo'yganman. Katta musobaqada tabiiy bolalar yoshlik qiladi, kuchi yetmaydi, o'rin ololmaydi. Bitta musobaqada ikkinchi o'rinni olganmiz. Lekin statistikamiz yomon darajada emas. Juda ham Alloh yaxshi darajada ketyapti. Oxirgi 2-ta, 3-ta musobaqalarimizda ham birinchi o'rinni bermay olib keldik. Endi albatta bular turnir, Yengilalpi, Toshkentdan keladi komanda, Qo'qon, Andijon, Farg'ona, Namangan eng yaxshi jamoalari qarshidan Nasaf keldi boshqa musobaqalarda. Endi shu musobaqalarni ko'p bo'lgani yaxshi. Ko'p bo'lganda bolalar rivojlanadi, o'zini kuchli futbolchilarga o'xshatgisi keladi, golni urib qanaqadir kuchli futbolchilarga o'xshab nishonlagisi keladi. Keyin bola baxtli bo'ladi. Keyin bola o'zini futbolchidan his qiladi.
bola futbolni yaxshi ko'rish kerak, professional futbolni, futbolni yaxshi ko'rib harakat qiladigan bo'lsa, keyin futbolchi maqsad bo'lish kerak bo'ladi. Shu agar maqsad qo'ysa, o'ziga bola maqsad qo'yilib, shu maqsad yo'lda, yaxshi sharoitda ketadigan bo'lsa, bilamanki yaxshi futbolchilar chiqadi deb o'ylayman. Biz bilamizki, barchaga yaxshi ma'lum, o'sha yaqin o'tmishga nazar soladigan bo'lsak, Namangandan juda ko'plab iste'dodlar yetishib chiqqan, xususan Shuhrat Mirxoldirshoyev deysizmi yoki Ulug'bek Mirxoldirshoyev, Sanjar Asqaraliyev, Maksim Usmonov, Timur Sultonov. Agar ularni nomini sanaydigan bo'lsak, haqiqatan ham terma jamoaga nomzod bo'lgan, o'sha bitta to'liq tarkib shakllantirsa bo'lgan. Ya'ni o'sha yaqin o'tmishda. Bugungi kunda olib qaraydigan bo'lsak, Namangandan u qadar darajasi, nufuzi yuksak bo'lgan futbolchilar yetishib chiqishi sekinlashayotgandek go'yoki. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Mana bolalar futbolda faoliyat olib borayotgan mutaxassis sifatida. Endi asosiy sabab jamoa oldiga juda ham katta maqsad qo'yilgan, jamoada bosim bor, jamoada davlat bor. Agar bitta yosh futbolchini maydonga qo'yiladigan bo'lsa, ham muxlislar tomonidan bosim bor, ham futbolchilar orasida, jamoada yoshi katta bo'lgan futbolchilar orasida bolaga bosim bo'ladi. I murabbiy tomonidan. Chunki u jamoa yutish kerak. U chunki talab kuchli yig'di. Yosh futbolchini imkoniyat berish kerak, qo'yish kerak, talantli bola qo'yish kerak, imkoniyat berish. U vaqt kerak bo'ladi. U xato qiladi, to'g'ri. Bizda u bola o'ynab ketishligi uchun Nabxorda o'ynab ketishlik uchun u bolaga nima kerak? U bola ikki kalla yoshi katta bo'lgan tajribali futbolchilardan ham ikki kalla kuchli harakat qilish kerak. Keyin o'ynaydi. Men Azizbek Turg'unboyevga o'xshagan bo'lish kerak. Agar yosh uni qo'yish kerak o'yinga qo'ysangiz, u bolani misol uchun biz bilamiz, Barkamol avlod o'zimizdan chiqqan bolalar, Bunyodkorda o'zini tahsil oldi. Bunyodkorda o'z yosh toifasida jamoa sardori bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasida o'z yosh toifasida ko'plab Osiyo chempionatlariga borib yurdi. U bola O'zbekiston terma jamoasini o'zini yosh toifasida jamoa sardori bo'ldi Namangandagi bola. Yetakchi. Ismoilov. Abdulhay Ismoilov. Bu bola Bunyodkordan 17 yoshligida sotib olindi. Bunyodkorda dublyor o'rinbosarlar tarkibiga o'tadigan mahal. Nabuxor biz o'ynatamiz dedi. Oldi. Nabuxorda o'yna olmayapti. Sabab u maydonga tushadi. Bizda bosim kuchli. Yosh katta futbolchilar tomonidan, murabbiy tomonidan, muxlislar tomonidan bosim bor. Bola o'yna olmaydi. Chunki u unaqa narsaga o'rganmagan, bosimga, davlatga o'rganmagan. Ozgina vaqt kerak bo'ladi, imkoniyat berish kerak bo'ladi. Bitta o'yin o'yna olmas, ikkita o'yin o'yna olmas. Keyin hamma futbolchi maydonga tushib yaxshi o'ynab ketgan emas. Biz ko'rganmiz, manaman degan kuchli futbolchilar ham orqa ketgan 3ta, 4ta, 5ta lab to'p yo'qotganini maydonda. Lekin bitta yosh maydonga tushadida, u yosh bitta to'p yo'qotishi bilan hamma yopirilib ustiga keladi. Imkoniyat berish kerak, qo'yish kerak. Keyin yana keyin futbolchi yetishib chiqadi. Bor talantli, yaxshi bo'lgan futbolchilar bor. Bor yaxshi talantli, ularga imkoniyat berish kerak. Hozir ham kuchli yaxshi bolalar bor. Yosh o'rtalamasini oladigan bo'lsak, Nabuxorda hozir pasti 30 ga boradi. 30 ga boradi. 24-25 bo'lish kerak bu narsa. 20 yosh ham o'ynash kerak, mayli 28 ham, mayli 30 ham o'ynash kerak. Lekin asosan 24 o'rtacha yosh. 24, 25, 23 yaxshi yosh bu. Hozir 30 ga yaqinlashib qolgan bizda. Asosiy tarkib o'zini oling, 32-33 bo'ladi. Yosh futbolchilar yo'q, qo'yish kerak orasiga keyin chiqadi. U bunaqada chiqmaydi. Endi shu yosh futbolchilarni chiqmayotganining sababi menimcha shu deb o'ylayman. Imkoniyat berish kerak, qo'yish kerak. Har qanaqa sharoit, har qanaqa imkoniyat bo'lishidan qat'iy nazar, u bolalar o'yin buzmaydi. Buzmaydi o'yin. U bolalar yordam bersa beradi, buzmaydi. Yordam berish kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'llab-quvvatlash kerak. Vaqti keladi, o'sha yosh gol uradi, olib chiqib ketadi. O'sha yosh orqali qanchadan qancha o'yinlarni yutsa bo'ladi. O'sha yosh o'zimizga foydaga qoladi, Namangan futboliga. Yoshlarga ozgina e'tibor qaratish kerak. Keyin 2ta, 3ta bu yil kashf qilish kerak. 2tami, 3tami yangi yoshlardan kashf qilsangiz,
Keyin aki Navbahor qanaqadir plusda yuradi. Har yili jamoani yangilasa yangila. Bu bilan qanaqa yosh chiqarish mumkin? Yosh chiqmaydi bunda. Yosh futbolchi qachon chiqadi? Mayli, tajribali futbolchi kerak Navbahorga. Kerak Navbahorga. Olib keling, tajribali futbolchi yoniga o'zimizdan, yoshlardan qo'yish kerak bunda. Men imini aytmoqchi emasman, bizniki bo'lsin yo anoniki yo kimniki bo'lishidan qat'iy nazar Namanganlik yosh bolalardan bo'lish kerak. Bor talantli, zo'r bolalardan. Faqat uni topib bilish kerak. Yetarli, topish ham kerak yo'q. Juda ham yetarli. Ular qo'ysangiz o'ynaydigan darajada bolalar bor. Bu bolalarga ishontirish kerak, o'ynay olishiga ishontirish kerak. Faqat o'sha siz e'tirof etmoqchisizki, o'sha yosh iste'dodlarga imkon berib, maydonga tushganida bosimni olib tashlash kerak. Bosimni olib tashlash kerak. Muxlislar tomonidan bo'ladigan hayqiriq yoki o'sha haddan ortiq bo'ladigan talabni yuksak qo'yib yubormaslik kerak demoqchisiz. Aniqmi? Bu borada aynan mana o'zingiz futbolchilik faoliyatini olib borayotgan paytlaringizda yoshlarga e'tibor qanaqa bo'lardi? Umuman, nafaqat Navbahor, barcha jamoalarda. Taqqoslaylik mana. Yosh futbolchilarni chiqib kelishiga men ayta olmayman. Yaxshi darajada, yaxshi qaraladi bizda, yaxshi chiqariladi degan sizni nasab chiqaryapti bo'lmagan. Bo'lmagan. Nasabdan nimaga chiqib kelyapti ko'p? Qo'yyapti, o'ynayapti, ishonyapti, chiqyapti. Bizda mana biz chiqqanmiz, biz bo'lsin bo'lgan, bizda ham bo'lsin bo'lgan. Yutishing kerak, boshqa Sarilla tomonidan yoshi katta futbolchilar demoqchiman. Ikki kalla baland bo'lasiz, kim o'ynasin maydonda? Tengma-teng bo'lsangiz, so'kish ishlasiz. Bitta to'p yo'qotasiz, yo bitta noto'g'ri ish qilasiz, so'kish ishlasiz. Ag'da muxlislar bor, bag'da murabbiy, maydonda futbolchilar qanaqa futbolchi chiqishi mumkin? Agar u juda ham menimcha tosh bag'ir, ish qanaqa gapni o'ziga olmaydigan bir bola bo'lish kerak, quloqi kar bola bo'lish kerak maydonda o'ynab ketishlik uchun. Juda ham qiyin o'ynab ketish yosh bolani. Bunaqa bosim ostida. Bosimni olib tashlash kerak. Holi qo'yish kerak va imkon berish kerak. Ha, bu Xo'p, endi Elmurod aka, mana siz bir nechta jamoalarda faoliyat olib borgansiz. Siz o'zingiz umuman futbolni erta tark etgansiz, bilamiz. Bunga sabab nima bo'lgan? Endi sabab jarohat albatta. Jarohat o'sha Begavotda bo'lganmiz, Metallurgda. Metallurgda o'ynab yurganimizda jarohat oyog'imdan travma oldim. Gips qo'yishdi oyoqqa. Gips qo'yganda singan holatda gips qo'yilgan. Men gipsni oyog'im sinmagan deb 3 kun olib tashaganman. Vaholanki u dori ukolni kuchiga oyog'im og'rimayotgan bo'lgan. Dori ukollarni kuchiga oyog'im og'rimayotgan bo'lgan. Men uni oyog'im og'rimayapti mana. Mani oyog'im sinmagan deb 3 kunda gipsni olib tashab oyog'imni bossam oyog'im og'rimayapti. Ringingda oyoq singan. Yurib ko'rsam oyoq og'rimayapti. Keyin doktorga yana murojaat qildim, Begavot metallurgga shifokorga murojaat qildim. Men yaxshiman, oyog'im yaxshi. Chunki sezonda o'ynagingiz keladi, sezon mahal o'ynagingiz keladi, joyingizni joy olib qolgingiz keladi. O'sha tarkibdan o'sha 18 yillik deydi. Joy olib kerak bo'lsa zaminidan yordam bergingiz keladi jamoaga. Keyin u aytdi, menimcha Elmurod san sabr qilishing kerak. 20 kun xolos. Oyog'ing singan. Pokoy ber, 20 kun xolos. Deganda, yo'q, men yaxshiman, o'zim bilaman. Deb mashg'ulotlarni boshladim. Oradan 10 kundan keyin 3-4-5 kun o'zim yakka holatda, yakka tartibda mashg'ulot o'tkazdim. Keyin jamoaga qo'shildim. 10 kun, 15 kun o'tmas, oyog'im yana singan joydan yana singan. Shu bahona, shu sabab bo'lib, men qaytib o'zimni tiklana olganim yo'q. Yana oyog'im ichida nimadir borga o'xshaydi. Yana yosh futbolchilarga maslahatim. Jarohat oldingizmi? Oxirigacha bitqizib, butkul bitqizib,
keyin qo'shilishingiz, keyin mashg'ulot boshlashingizni maslahat beraman. Aks holda futbol, professional futbolni erta tugatib qo'yishingiz mumkin deb maslahat beraman. Siz to'p surgan jamoalar bilamiz Andijon, Navbahor, Metallurg jamoalarida va o'sha ma'lum vaqt davomida legioner maqomida ham to'p surgansiz. Shu o'zingiz harakat qilgan va faoliyat olib borgan jamoalarning qaysi bir davri siz uchun o'zingizga manzur bo'lgan davr? Qaysi jamoadagi faoliyatingizdan o'zingiz manzur bo'lib, shirin xotiralar bilan yodga oladigan davr? Tabii Navbahorda ilk o'ynagan paytlarim juda ham baxtli paytlarim, juda ham o'zimni yaxshi his qilgan paytlarim bo'lgan. O'sha 2009-yilda Navbahorda o'ynagan tarkibda asosiy tarkib o'yinchisi bo'lib to'p surgan paytlarim juda ham baxtli, juda ham o'zimni yaxshi his qilgan, juda ham quvvatga to'lgan paytlarim bo'lgan. Shuni juda ham yaxshi eslab olaman. Shu Bunyodkorga qarshi o'yinlarda shu o'ynaganmiz. Asosiy tarkibdagi ilk debyut o'yinim Bunyodkorga qarshi bo'lgan. Bunyodkorda to'g'ri o'yin yutqizganmiz, lekin juda ham o'yinim yaxshi bo'lgan deb o'ylayman. Mehnatim o'zimga o'zim qanaqadir motivatsiya olgansiz. Motivatsiya olganman. Kuchli futbolchilarga qarshi qani men nima qila olaman? Qani mening qo'limdan nima keladi? Degan bir o'zimda qanaqadir motivatsiya, kuch, hissiyot bo'lgan. Kuchli futbolchilarga qarshi maydonga chiqib nimadir qilganmiz, to'g'ri. Balki yutqizgandirmiz, lekin o'sha Sergey Perov maydonda, Rivaldo, Haydarov, Denilson, mana Aziz Haydarov, nima qilganlar, Jasur Hasanov juda ham kuchli bo'lgan tarkiblari, juda ham kuchli bo'lgan. Bizda Navbahorda u paytda yosh zaxirada o'tirardim, zaxiradan chiqib turardim zaxiradan, lekin asosiy tarkibdagi debyutimni Bunyodkorga qarshi qilib o'ynab, o'sha Bunyodkordan keyingi o'ynagan o'yinlarimda asosiy tarkibda davom ettirib ketganman. Qo'rqmaganman. Motivatsiya qani men nima qila olaman shu kuchli jamoaga qarshi? Qo'limdan kelganini qani men ham futbolchimikanman deb turib harakat qilganman. Keyin mana Xudo beradi. Agar niyat yaxshi bo'lsa, xolis bo'lsa, qovushadi u tomon. Qo'rqadigan bo'lsa, albatta qovushmaydi u yerda. Uyaladi, qovushmaydi. Keyingi o'yinda yana sinab ko'rishga to'g'ri keldi. Bitta asosiy tarkibdagi debyutim bilan keyingi o'yinlarda asosiy tarkib o'yinchisi bo'lib ketganman. 2009-yilda men o'zimni eng baxtli his qilganman, eng yaxshi davrimni his qilganman. Shirin xotiralar bilan yodga olasiz. Shirin xotiralar bilan yodga olaman. Birgalikda ishlagan murabbiylaringizdan qaysi birlarini ko'rsata olasiz yaxshi mutaxassis sifatida? Ko'plab murabbiylar bilan ishlagansiz, legioner murabbiylar bilan ham kezi kelganda. Mani eng esda qoladigan, ko'p narsa olgan, haqiqiy futbolchi, futbol nima ekanligini tushunib ishlagan murabbiyim, tabii bu Islom Ahmedov bo'lganlar. Islom Ahmedovni qo'llarida shug'ullanganman. Futbolni haqiqiy men o'shanda tushunib yetganman ungacha. To'g'ri futbol o'ynaganmiz, lekin bu insonni futbolni qanaqadir boshqa qirralarini ham juda ham ko'p o'rganganman Islom Ahmedovda. Ko'plab murabbiylar bilan ishlaganman, chiqish kerak, davay bo'lar, xalq uchun, vatan uchun chiqamiz, yutishimiz kerak, uydi buydi gaplar shunaqa. Lekin uni tarbiyalab, uni o'rgatib, qirralarini boshqa nimalarni kelajakka o'ylab ishlash men Islom Ahmedovni alohida ta'kidlab o'tishim mumkin. Boshqa murabbiylar ham ustoz, otangdek ulug', men hammalarini hurmat qilaman, gap bo'lishi mumkin emas. Ko'p narsa o'rgandim ko'plardan. Alohida ta'kidlab o'tadiganim Islom Ahmedov. Xorij murabbiylari ham bor, lekin Islom Ahmedov baribir eng kuchli murabbiy deb faoliyatim mobaynida ishlagan murabbiylarimni qo'l ostida bo'lib o'ynagan murabbiylarimni eng kuchligi, eng ko'p narsa o'rganganim shu insondan ko'p narsa o'rganganman. Hozirgacha men
shug'ullantirib kelayotgan shogirdlarimga Islom Ahmedovni, Islom Ahmedovni uslubini qo'llanmalaridan, uslublaridan, harakatlaridan foydalanaman. Mana natijasi ham yomon emas. Bolalar unib o'sishyapti. Hozirda mana vodiyda Toshkent jamoalari bilan tengma-teng o'ynashyapti. Vodiyda lider desa bo'ladi. Bemalol Toshkent jamoalari bilan bellasha olasiz. Bellasha olib, turnirlarda ham o'rinlar olishyapti bolalarimiz. Shunaqa. Endi Elmurod aka, ko'rsatuvimizga tashrif buyurdingiz. Ko'pchilik bilishadi, Kamina Sobit qadamni o'sha o'tkir savollar bilan suhbatdoshini qiyin ahvolga solib qo'yadi deya. Ana shu jarayonga tayyor turasiz. Siyosatdan savol berib qo'ymasangiz bo'ldi. Siz faoliyat olib borgan davrdagi bilan hozirgi davr futbolimizni darajasi qanaqa? Hech qanaqa. Chunki o'zgarish yo'q. Ancha orqadamiz. Oldingidan hozir orqaga chekinish bo'lyapti, hozir. Umuman, oldingi davr bilan hozirgi davr men demoqchi bo'lganim nima? Biz umuman futboldan orqadamiz. Chunki Yevropada qanaqa futbol, bizda qanaqa futbol. Yevropada tinmay o'syapti, tezlayapti futbol. Bizda o'syapti pas holatda. Yevropa mayli, o'zimiz Osiyoda ham futbol o'sib boryapti-ku. O'sib mana Yapon futbolchilari kuchli beshlik chempionatlarida legioner maqomida to'p surishmoqda. Yapon to'g'ri aytyapsiz. Yaponiyadagi aql bilan bizdagi aqlning farqi bor. Ular raqibi kerak bo'lsa o'ynaydigan raqibini o'ylab o'rganadi. A, B, C taktika har xil uslubga bizdagi uslub bilan ulardagi uslubni tenglab bo'lmaydi. Ular qanaqa qiyin holatdan guruhdan mana jahon chempionatiga chiqdi yaponlar. Bizchi, biz qaydamiz? Bu degan agar biz o'syapgan bo'lsa, biz chiqishimiz kerak edi. Hech bo'lmasa kvalifikatsiyaga chiqmadikmi? Qayga o'sdi futbol? Ichki chempionatimiz saviyasichi. Men misol uchun siz o'zingiz o'sha paytlari O'zbekiston Oliy Ligasida to'p surgansiz. Mana hozir gaplashib o'tdik. O'sha davrdagi musobaqalar bilan hozirgi musobaqalar. Kimgadir bu endi aqllilik qilyapti, tuyuladi-yu, lekin juda past deb o'ylayman. Nimaga desangiz, maydonda o'yinni turishi juda ham ko'p. Yevropanikiga solishtirib qaraganda, Yevropada 90 minut ichida 10 daqiqa o'yin tursa, to'p chiqib ketdi, yo kimdir yiqildi, yo bir nima bo'ldi, o'yin. Bizda 90 daqiqaning ichida 25 minut o'yin turadi. Bu degani bizni saviyamiz past degani. Bu biz chiqsak, biz ularning tempiga yaramaymiz degani. Qana qilib ular 10 minut 90 daqiqaning ichida 10 daqiqa rosa tursa turadi, 80 daqiqa ashaddiy maydon yonadi. Bizda 25 minut o'yin turadi. Bitta jarima bo'ladi, hamma sudyaning oldiga yuguradi. Unisini tortgan, bunisini tortgan, hali unisi yugurib chiqqan maydonga. Qanaqa saviya bu? Saviya unaqa bo'lmaydi. Saviya o'yin bo'lishi kerak. 90 minut ichida hech bo'lmasa 80 minut maydon yon, aqa hujum, baqa hujum simulyatsiya qilib yotib oladi. Doktorga, misol uchun bizda doktorlar chiqib kelishi juda tur, jarimani olding, sudyaga gapirma. Yevropada juda kamdan-kam unaqa holat bo'ladi. Jarima bo'ldi, qo'l beradi, turg'izadi, o'yin ketdi. Men o'zim kichkinaligimda u katta futbolni qo'ying, yoshlarni futbolda ham juda katta farq bor. Juda ham katta farq bor yoshlarni futbolda ham. Aytdim, 14-15 yoshligimda Lokomotiv Moskva akademiyasida men bo'lganman. Nima farq deb savol bering? Nima farq? Maydonda o'yin juda ham tez bo'ladi. Maydondan to'p chiqib ketsa, boshqa bo'lsa juda ham tez o'yin bo'ladi. Hattoki men duo qilardimki, to'p maydondan autga chiqsin, ozgina nafas olaydi duo qilardim. Bizdami to'p chiqib ketdi, tamom. Suvni olasiz, ichasiz. Nafas olasiz. Sudyaga gapirib qo'yasiz. Raqib jamoaga gapirib qo'yasiz, kulib qo'yasiz. O'yin bo'lish kerak 90 minut. Qolgan vaqt mobaynida futbolchilar nima qilyapti? Dam olyaptimi? 1,5 soat 2 soat o'zini maydonda baxsh qilish qiyinmi?
Doğru, biz futbolchilik paytimizda bunaqa narsalarni nima qilmaganmiz, lekin o'zimiz murabbiyimiz, biz tushunib yetyapmiz bunaqa narsalarni. Shuning uchun bolalar futboliga, men demoqchi bo'lganim, bolalar futboliga katta e'tibor qaratish kerak. Bu fundament. Bolalar futboliga e'tibor bermasak, bolalar futboliga biz o'smaymiz, chempionatimiz ham boshqasi ham o'smaydi. Biz bolalar futbol akademiyalarimizga e'tibor qaratishimiz kerak. Yaxshi sharoit, eng zo'r trenerlarni bolalar futboliga qo'yishimiz kerak. Chunki bu bolalar futboli kartoshka, sabzi, piyoz yetishtiradigan narsa emas. Siz eng zo'r murabbiyni qo'yishingiz kerak boshlang'ichga. Hozir bittasi keladi, ha, men institutni bitirdim. Futbol o'ynaganmisan? Yo'q. A bo'lmasa mana kichkinalardan, yosh bolalardan boshla. Shu to'g'rimi? A u yetishtirgan bola yaxshi futbolchi bo'ladi. Bo'lmaydi. A kartoshka, sabzi, piyoz yetishtirish emas-da bu futbolchi yetishtirish. Futbolni tushungan eng zo'r murabbiyni bolalarga futbolga qo'y. Noldan boshlasin. Keyin futbolimiz rivojlanadi. Chempionatimiz rivojlanadi. Yaxshi saviyada bolalar keyin yetishib chiqadi. Mana Bunyodkordan yaxshi bolalar chiqdi. Nasafdan yaxshi chiqdi bolalar. Nimani hisobiga? Ular e'tibor qaratdi. E'tibor qaratdi. Bu o'zini akademiyasida o'zidan chiqarib kelishga e'tibor qaratdi. Yaxshi saviyada yosh bolalar o'ynayapti hozir mana. Chetda qanchasi o'ynayapti? Bizda-chi? Kim chiqdi? Turg'unboyev, to'g'rimi? Turg'unboyev u o'zini mehnati bilan, o'zini harakati bilan bu bolani ichidagi dardi bu futbol o'ynashga majbur qilgan. Dard yo'q bolalarning ichida. Bu xuddi fonogramma qo'shiq bilan jonli qo'shiq aytganini singari. Fonogramma jonli bo'lish kerak, ichida dard bo'lish kerak. U futbol bu kambag'allik o'yini. Ehtiyoji bor odam o'yini futbol. Ehtiyojing bo'lsa chiqqasan o'ynaysan. Futbol seni qutqaradi maydonda. Yaxshi hayotga olib boradi futbol. Ayo, men travma olmay, men keyingi o'yinda unaqa u bilan bo'lmaydi. Ammo familiyam bor, men Lyubov komandaga borsam, hozir familiya futbol o'ynamaydi hozir. Negir bo'lib ishlash kerak maydonda. Siz solishtiring, Yevropada o'rtalama jamoa, bitta jamoa nech kilometr yuguradi bilasizmi? 12-14 kilometr atrofida. Futbolchi demayapman, jamoa. Jamoa bo'libmi? Endi shuni ko'paytiramiz. 103. 103. 103 kilometr, 102 kilometr, kam deganda 100 kilometr. Biz O'zbekiston chempionatiga jamoa nech kilometr yuguradi deb o'ylaysiz? Mana shu statistika bilan to'g'ri qiziqmagan ekanman. Endi men aytaman, 70-80 yuguradi. Boring ana eng yaxshi to'p o'ynayotgan komandalarimiz 90 yuguradi. Maydondan top chiqib ketishlar, o'yin to'xtalishlar, ularda o'yin 10 minut tursa 90 minutda, bizda 20 minut, 25 minut turadi. Bunaqa faktor, bunaqa statistikalar juda ham ko'pda. Agar olaman desa, hakamlarning saviyasi ta'sir qiladi bunga. Juda ham hakamlarning saviyasi ham ta'sir qiladi. Hakamlikka umuman qanaqa baho berasiz bugungi kun futbolimiz hakamlariga? Baholari. Baho, hech qanaqa baho bermayman. Qaysi komandani yutishni xohlasa, shu komanda yutadi. Bu maydonda og'zini chiqarib "voy do" deb yotib olsa ham, sudyalar o'yinni buzadi, yugurib boradi, boshqa qiladi, yutqazish kerak bo'lgan komandaga sariq beradi, boshqa qiladi, o'yinni turdiradi, nimaga menga sariq ber. Hakamlar ham sababchi bo'ladi bu narsaga, o'yinni to'xtalishiga, turishiga hakamlar sababchi, kim sababchi bo'ladi boshqa? O'ynashga ber, o'ynasin. O'ynasin. O'ynashga ber. Kontakt bor, baletka bor bo'lmasam, kontakt bo'ladi-da futbolda. Voydod deb ketsa ham, tamom. Yutish kerak bo'lgan komandaga qo'yiladi, nariga komandaga ikki qo'l olib sakrasa ham berilmaydi. Qanaqa baho berish mumkin? Bolalar futbolida bor bu? Bolalar futbolida bor. Hozir qayga borsangiz o'zini sudyasini qo'yadi, o'zini sudyasi kim uchun xohlaydi deb o'ylaysiz? U meni uchishimni xohlaydimi? Meni uchishimni xohlamaydi, u o'zinikini uchun xohlaydi. U o'shani o'zi simpatiya. O'shani o'zi simpatiya. Shunday bilan simpatiya berish shart emas. U o'shini xohlashini o'zi simpatiya. Qanaqa baho berish mumkin? Sizni futbolchilik faoliyatingiz davrida tanish bilishchilik bo'larmidi? Bo'lardi. Bo'lardi tabii. Hozir ham bo'ladi. Hozir ham bor. Bo'lib kelgan bo'ladi, bundan keyin ham tarshi bo'ladi.
bunu yo'qotolmaysiz. Bo'ladi. Tanish bilishlik, falon chiqon, pismadon chiqon, aquda, bu shunaqa, u akaxon bor bu narsa. Bor. Bo'ladi. Qanaqa rivojlanadi bunda? Yaxshi bolalarni yo'li to'siladi, chiqib o'ynaydi. Bo'lmaydi bunda. Yaxshi darajada o'yna olmaydi bola. Mayli chiqib o'ynashi mumkin. Lekin u yaxshi darajada o'ynaydigan bolani yo'lini to'syapti. Bor bu narsa. Yo'qolmaydi. Bo'ladi bundan bag'ayon. Eshitib qolamiz, teshik quloq gaplar, mojarolar ham bo'lgan, xususan ko'plab o'sha murabbiy va futbolchilar o'rtasidagi munosabatlarda. Ya'ni murabbiy futbolchi bilan kelishib, shuncha miqdorda ustama, shuncha miqdorda mukofot puli, shuncha miqdorda oylik shartnomada kiritamiz. Mana shuncha miqdorni olasan, shuncha miqdori meniki degan gaplar. Sizning davringizda bo'lganmi? Siz bilan? Yo'q. Yoki qaysi futbolchilar bilan bo'lganini eshitganmisiz? To'g'ri, eshitganmiz, lekin bu narsa biz bilan bo'lmagan. Bu narsa chunki biz mesnik bo'lamiz-da. Biz Namanganlik mana o'sha paytda ham sherda bo'lganmiz, hozir ham Namangandamiz. Biz bilan bunaqa ish bo'lmagan. Boshqa jamoalarda o'ynagan bo'ladi. Ishtiganmiz, Navbahorda bo'lib turib ishtiganmiz bunaqa gaplarni bo'lishini. Bu hozir ham bo'ladi. Bundan keyin ham bo'ladi bu narsa. Bu narsa yo'qolish qiyin narsa. Bu narsani yo'qolishlik uchun hamma to'q bo'lish kerak. Hamma to'q bo'lish kerak. Keyin bu narsa yo'qolishi mumkin. Yo bo'lmasa bitta jon kuyar chiqadi, chiqib bu narsani shupur sidir qilib, bu narsalarni pulni ro'z yo'qotadi, keyin yo'qolishi mumkin. Bu narsa bo'lib kelgan bo'ladi bundan keyin ham. Bor narsa bu narsa. Men bilan meni faoliyatimda meni o'zim bilan bo'lmagan. Chunki men mesnikman, yoshman, men bilan unaqa narsa qilmaydi. Chunki men ertaga mesnik bo'lib turib gapirishim mumkin. Mana hozirgini singari. Men bilan bo'lmagan. Lekin men ishtiganman, ko'zim bilan ko'rmaganman. Ishtiganman bu ishni. Ishtiganman shunaqa narsalarni bo'lishini. Hozir ham ishtib kelyapman. Hozir ham bor bu narsa. Kelishilgan o'yinlar masalasida. Kelishilgan o'yinlarda ishtirok etganmisiz? Yolg'on yo'q. Endi gap keldi, boshqa bo'ldi. Yolg'on yo'q. Faoliyatim davomida bitta kelishilgan o'yinda zaxiradan tushganman. Bilmaganlarim bor. Bilmasdan chiqib o'ynab qo'yganlarim bor. Bilmaganman, chiqib o'ynaganlarim bor. Bo'lgan. Yolg'on yo'q. Nima qilaman yolg'on gapirib? Qaysi jamoadaligini ayta olasiz? Ayta olmayman. Qaysi jamoada bo'lganimni aytmayman. Kim bilan bo'lganini aytmayman. Bo'lgan. Yolg'on yo'q. Nima qilaman bekitib? Bor narsa. Mana futbolimiz rivoji nima u? Shu bilan bo'ladimi futbol? Bilib turib bitta o'yinga men zaxiradan chiqqanman. Bosh rolda bo'lmaganman, zaxiradan chiqqanman. Zaxiradan chiqib o'yinga ta'sir qilgansiz. Endi murabbiyni gapini jamoa sardoriga yetkazib o'ynaganman, lekin ichimdan, qalbimdan menda unaqa nima bo'lmagan, chunki yosh bo'lganman, o'zimni ko'rsatish hissiyoti bo'lgan, o'zimni ko'rsatish xohlaganman yaxshi tomondan. Bizga unaqa narsa maydonda shunaqa o'rgatilganki, yoshligimizdan maydonda akangni ham, otangni ham tanimasliging kerak maydonda. Keyin haqiqiy sportchi, haqiqiy futbolchi bo'lasan. Mayli biz zo'r futbol o'ynamagandirmiz, kuchli texnikaga ega bo'lgan zo'r futbolchi bo'lmagandirmiz, lekin biz kurashganmiz, biz jonimizni berganmiz. Oyog'imiz sinsa ham, boshimiz yorilsa ham o'ynashga harakat qilganmiz. Xohish bo'lgan bizda, ko'zimiz yongan. Hozir bolalar zo'r. Zo'r texnikaga ega. Kuchli futbolchi, kalla zo'r. Yugurgisi kelmaydi bolalarni. Harakat qilgisi kelmaydi. Lekin futbol harakat bilan bo'ladi. Solishtirgizdikki boya mana yugurishi Yevropada 103 km obshi komanda yuguryapti. Bizda 70-80 eng zo'r komandalar 90 ga yuguryapti. Yugursa keyin futbol bo'ladi. Navbatdagi savol. Sizga imkoniyat berilsa,
shunaqangi bir vakolat berilsa sizga, futbolimizni isloq qilish uchun nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Futbolni o'zgartirishlik uchun juda qiyin narsa bu. Qiyin narsa. Juda ham ko'plab insonlarni aqaba qilib tashlashga to'g'ri keladi. Masalan, futbolni tushunmagan, futbolni ichida bo'lgan, u dard g'ami pul bo'lgan odamlarni yo'qotiladi. Futbol uchun jonini beradigan, kerak bo'lsa molini beradigan insonlardan mana Odil Ahmedov qilyapti-ku. Akademiya qildi. Bu ta futbol o'ziga emas, tibbiyotga katta vlajit qildi. U vlajit qilyapti. Ba'zi bir odamlar olishga harakat qiladi. Kemiruvchilar. Ha, bunga sarf qilish kerak. Sarf qilsa keyin bo'ladi. Agar uni yema, u nechta odam, nechta personal bor, hammasi ozgina-ozginadan o'zi anchasini pishirib qo'yadi-da u. Agar shu pullarni agar joyiga, kerakli joyiga to'g'ri yetib boradigan bo'lsa, ancha rivojlanadi, ancha o'sadi. A bitta futbolchining puliga 14 tur olindimi? Futbolchi 6 tur o'tdi. 6 turda bitta o'yinda tushmagan bola bor. Bitta ham o'yinda tushmagan bola bor demoqchiman. Yangi xarid qilingan futbolchi. Yangi xarid qilingan, yaxshigina pul sarf qilingan futbolchilarning ichida hali 6 tur o'tib, ham kubok o'yinlari o'tib, bir dona o'yinga tushmagan bola bor. Katta pul sarf qilindi. A zaxirada o'zimizni milliy mahalliy bolalar ham o'tiradi. Ha, o'shani mablag'i bitta maydon, yaxshi maydon, yoniga yana bitta maydon aqlni qilsa bo'ladi. Bir yillik bola o'sha bolani olgan narsasiga, olgan mukofot puliga, olgan ko'tarma puliga, olgan oyligiga ikkita maydon qiling. Nechta bola foydalanadi, aqda nechta bola shug'ullanadi? Misol uchun bizda Barkamol avlod sport maktabimizda bitta maydonda 200 bola shug'ullanadi. Tabiiy maydon 200 bola shug'ullanadi. Lekin qaydandir kimdir kelyapti, o'ynamasdan olib ketyapti. A bizga 2 dona maydon qurib bering. 2 dona maydon qurib bering, 200 bola shug'ullanyapti. Chiqar bir ikkita yaxshigina 4 yil, 5 yil agar yaxshi bolalarni shug'ullantiradigan bo'lsak. Yilni yarmi o'tdi, hali maydonga tushmadi. Lekin bitta maydonimiz pulini yeb qo'ydi. Ana sizga. Fakt. Bormi yo'qmi? Hali bitta ham o'yinga tushmagan bolalar. Men otini aytmayman-ku. Bormi yo'qmi? Bor. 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 Tamam. Bo'ldi, mana shu faktda mana shu. Bolalar bo'liga e'tibor qaratish kerak. Chiqadi. Yaxshi bolalar, zo'r bolalar. Lekin bu 200 bola tabiiy maydonni bu qishagan, u yoq yamoq, u yoq unaqa maydondan yaxshi bolalarni yetishtirish qiyin. Qiyin. Yaxshi maydon kerak. Yaxshi saviyadagi bola tarbiya qilishingiz uchun yaxshi maydon kerak. Yaxshi sharoitda tarbiya qilsangiz bolani, u bola chang yutmasligi kerak. Yaxshi razdivalka kerak unga, yaxshi yechinib, yuvinib, yaxshi yeb ichish kerak bola, yaxshi o'qish kerak. Biz bu tomonlardan biz ota-onalar bilan gaplashib nima qilyapmiz? Lekin bizda maydon masalasi bor. Maydon masalasi bor bizda. Bunaqa maydonda qanaqa professional futbolchi yetishtirmoqchi? Kelib ko'rishsin, qarashsin. Bu maydonda siz boya bergan savolingizda yaxshi futbolchi, yosh futbolchi qiyin masala yetishtirish. Juda ham qiyin. Shunaqa deb o'ylayman men. Bugungi kun futbolida qaysi jamoani o'yinlari ko'proq sizga manzur bo'lmoqda va qaysi murabbiyni siz bugungi kunda o'sha hurmat bilan qaraysiz? Ichki chempionatimiz. Ichki chempionatda. Tabiiy Nasaf. Tabiiy Nasaf. Sog'diyona. Juda ham yaxshi jamoa bo'lgan. Yoshlar Nasafda yaxshi o'ynashyapti, murabbiy uzoq yillardan beri Ro'zi Qulbek deb
yaxshi yaxshi yoshlarni kashf qilyaptilar. Baraka topsinlar. Nafaqat Nasaf futbol uchun, o'zbek futbol uchun ko'p ish qilishdi. Juda ham ko'p ish qilishdi. Terma jamoaga futbolchi berishyapti. Paxtakorga, boshqa jamoalarga, Osiyo jamoalariga o'yinchi berishyapti. Juda ham katta ish qilishyapti. Endi o'yin borasida Sodiyona ham yaxshi menga taassurot qoldiryapti. Nomi chiqmagan, ko'zga ko'rinmagan hali endi mayli juda ham nomdor bo'lmagan futbolchilar maydonda chiqib biz top deb hisoblagan komandalar, top deb ko'rgan komandalarimizni ancha-muncha xafa qilib qo'yishyapti. Lekin men murabbiy, ham tizim, ham o'yin zo'r bo'lgan jamoa men uchun hozirda Nasaf deb o'ylayman. Nasaf. Demak, Ruzuqul Berdiyev va Nasaf. Shundaymi? Shunaqa. Xo'p, endi yuqorida e'tirof etdingiz. Kelishilgan o'yinda ishtirok etganman deya. Uni ochiqlamaysiz. Jamoani nomini men nima qilmayman, gapirmayman. Ana shu bosib o'tgan faoliyatingizdan, olgan xulosalaringizdan kelib chiqib, ko'rgan kechirganlaringizdan kelib chiqib, bugungi kun yoshlariga, futbolchi yigitlarga, yoshlarga, yetishib chiqayotganlarga va bugun to'p surayotganlarga nima degan bo'lardingiz? Yosh futbolchilarga nima degan bo'lardim? Yangi futbolga kelmoqchi bo'lgan bolalarga gapim bor, o'rta yoshdagi professional futbolga kirib kelayotgan bolalarga alohida gaplarim bor. Baribir agar men o'zim bolalar futbolida deb bolalar futboliga gapiradigan bo'lsam, bolaga gapiradigan gapim avvalo futbolni o'zi emas. Hayotda futboldan boshqa narsa ham bor. Futbolchi bo'laman deb futbolga kallani tiqib, o'qishni unutib, hayotda boshqa narsalar ham bo'ladi. Boshqa narsalarga e'tibor qaratib, kitob o'qi, yaxshi kiyin, muomalani yaxshi qil. Qo'ni qo'shnilar boshqa. Shu yoshlarga maslahatim, men aytmoqchi bo'lganim, futbolni sevish kerak, yaxshi ko'rish kerak. Faqat futboldan boshqa narsa o'qishlarni ham yaxshi teng olib borish kerak. Bizdagi muammo, bizdagi katta problema ham shu. Biz men futbolchi bo'laman deb, kandasini futbolga tiqib oladi, yaxshi o'qimaydi. Murabbiy bolani professional bo'ldi degan taqdirda ham, professional komanda o'tdi degan taqdirda ham murabbiy bolaga ko'rsatma berganda, u bola ko'rsatmani eslab qola olmaydi. U ham fizik holatda u ko'rsatmani bajarishga uni aqli yetmaydi. Men shu narsani murabbiy bo'lib turib bildim. Aql sportda juda ham katta o'rin egallaydi. Juda ham katta. Aqlni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Har xil o'yinlar, kitob o'qi, matematika, shaxmat, shashka aqlni rivojlantiradigan ancha-muncha o'yinlar bor. Ota-onasi suhbatlashish kerak, unda bo'lgan umidini gapirish kerak. Juda ham ko'p nimalar, kitob yozsa bo'ladi. Juda ham ko'p gap. Eng asosiysi futbolni yaxshi ko'rish. Yaxshi o'qish, yaxshi pitanya, yaxshi toza kiyinib yurish. Eng asosiysi shu. Agar bu to'g'risida gapiradigan bo'lsam, juda ham bu vaqtimiz yetmaydi. Juda ham ko'p gapirish mumkin, ikki kitob qilish mumkin bu to'g'risida. Tashakkur. Demak, Elmurod aka, sizga so'nggi savolim. Navbahorni endi tabiiyki Namanganlik bo'lganligimiz uchun Navbahor xususida gapirmasak bo'lmaydi. Navbahorni bugungi mana shu kunga qadar namoyish etayotgan o'yinlardan kelib chiqib, mavsumdagi imkoniyatini qanaqa baholaysiz? Kuchli 5-talik deb o'ylayman. Har kim o'zining fikriga ega. Jamoalarni o'yinini kuzatgan holatda, o'zimizni jamoani o'yinini kuzatgan holatda kuchli 5-talik deyapman. Agar yana ham yaxshi chiqib qolsa 3-talikka kirish mumkin. 3-talikka kirish mumkin. Ozgina yaxshiroq harakat qilsa, birinchi, ikkinchi o'ringa buyurga juda qiyin masala. Juda ham qiyin. 1 yillik jamoa birinchi, ikkinchi o'rinni olish juda ham qiyin masala. 3-o'rinni olsa biz baxtlimiz.
baxtlimiz biz 3-chi o'rinni olsak. Nima uchun yetakchi futbolchilar xarid qilindi? O'sha tajribali futbolchilar xarid qilindi. Hammasi hozir qaysi jamoaga borsa ham Buxor tarkibidagi biror bir futbolchi. Ana shu jamoani o'sha asosiy tarkibdan o'rni egallay oladi. Raqobatga dosh bera oladigan o'yinchilar. Kuchli futbolchilar, nomdor futbolchilar bor degani u kuchli jamoa bo'ldi degani emas. Kuchli jamoa bo'lishligi uchun ko'p ishlash kerak, ko'p mehnat qilish kerak. Mayli ha, tajribalidir, ha, aqllidir, lekin o'yin shakllantirish uchun, o'yin shakllantirishligi uchun 2 yil, 3 yil vaqt ketadi. 2 yil, 3 yil agar bu ha, yaxshi bolalar yig'ildi, tajribali bolalar to'plashdi. Bu bolalarni endi murabbiy xohlagandakka o'ynashligi uchun 2 yil, 3 yil ketadi. Bu xarakterini tushunishligi uchun, o'ynata olishligi uchun 2 yil, 3 yil vaqt ketadi. Demak, aytmoqchi, bu yilga mani fikrim, natija talab qilmaydi. Har kim o'z fikriga. Mani fikrim 5-talikka kiradi, yaxshiroq harakat qilsa 3-talikka kiradi. 1-chi, 2-chi o'rin qiyin masala. 3-talikka kirsa xursand bo'lamiz. Kubok olsa bo'ladi. Kubok olsa bo'ladi. Kubokka harakat qilsa bo'ladi. Kubokdir chunki u bittalik o'yinda, u bitta o'yinda любой время Paxtakor yutib olsangiz ham bo'ladi, Nasafiy ham yutib olsangiz bo'ladi. Bitta o'yinga tayyorgarlik qiling. Lekin chempionat mobaynida qiyin masala. U vastanavleniyasi bor bolalarni o'yindan o'yinga yosh o'rtalamasi 30 ga qarab ketganda uni vastanavleniya bo'lishi bor, issiqda futbol o'ynash bor, o'yindan o'yinga anov qilish bor. Shuni hisobga olganda chempionatda qiyin. Bitta o'yin bo'lganda bitta o'yinga tayyorgarlik qilib, kubokka yutib, masalan, yarim final, finalga chiqib yutib olsa bo'ladi. Buni bitta ikkita o'yin nima qilsa bo'ladi. Taki chempionat mobaynida yoshi katta futbolchilar bilan qiyin masala juda ham. Tushunarli. Demak, aziz do'stlar, hurmatli bizni kuzatib borayotgan qadrli futbol muxlislari, sizning fikringiz loyihasi doirasida navbatdagi ko'rsatuvimiz orqali biz yaqin o'tmishning o'sha bir iste'dodli futbolchisi bo'lgan faoliyat davomida Andijon, Navbahor, Metallurg, qolaversa o'sha qo'shni Qirg'iziston milliy chempionatida harakat qilgan va jarohat sababli futbolni erta tark etishga majbur bo'lgan, bugungi kunda yoshlar futbolda murabbiylik sohasida faoliyat olib borayotgan Elmurod Nizombayev bo'ldilar. Elmurod aka, bizga ajratilgan qimmatli vaqt uchun tashakkur. Dildagi gaplar bisyor, hali nasib etsa yana albatta siz bilan yana ko'rishamiz. Qolgan ochilmagan sirlarni birgalikda barcha kuzatuvchilarimizga havola etamiz. Sizlarga ham rahmat, ko'rsatuvingizga taklif qilganingizga juda minnatdorchilik bildiraman. Yana ham bu ko'rsatuvni rivojlanishini xohlardim. Kelajakda juda ham omad tilayman sizlarga. Xudo xolisa omadingizga kelishiga ham ishonaman. Yana sekin-sekin mana ko'rsatuvlarni 2-3 ta ko'rdim. Juda ham ajoyib chiqibdi. Rahmat, tashakkur. Shunaqangi gaplar aziz do'stlar, sizning fikringiz loyihasi asosida biz suhbatdoshimiz bilan suhbatlashdik. Endi vaqtimiz yakunlashga majbur etmoqda. Gaplashadigan gaplar ko'p edi. Bu ko'rsatuvimiz sizning fikringiz loyihasi. Shunday ekan, biz o'zimizni fikrimiz va o'zimizni o'sha mulohazalarimiz bilan o'rtoqlashdik. Bizning fikrimiz kimgadir yoqmagan bo'lsa, buning uchun ma'zur tutasizlar. Sizning ham fikringiz bo'lsa, albatta bu ko'rsatuv orqali bildirish imkoniga egasiz. Kommentariyaga murojaat eting yoki kimnidir taklif etishimizni xohlaydigan bo'lsangiz, bemalol shaxsini kommentariyada qoldirsangiz, siz tomonidan bo'lgan murojaatni albatta o'rganib chiqamiz. Kelgusi sonlarda ko'rishgunga qadar omon bo'linglar. Sizlar bilan oldinda turgan daqiqalar ortda qol. Sizlar bilan ortda qolgan daqiqalar davomida g'oya muallifi va boshlovchisi Kamina Sobitqadam hamda mehmonimiz Elmurod Nizombayev bo'ldilar. Salomat bo'linglar.